Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. O'zbegim o'g'lonlari kanaliga xush kelibsiz. Kanalda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Hamda qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'ying. Zero biz vatanimizni dunyoga tanitayotgan o'zbegim o'g'lonlari to'g'risidagi qiziqarli ma'lumotlar va videoroliklarni tayyorlab, sizlarga taqdim etib boramiz. Atrofdagilarga ham murojaat qiladi va o'ylaymanki futbolchilar maydonga chiqib kelayotganda allaqachon tarkibimizga ahamiyat berib bo'ldingiz. Agar bevosita Gana bilan o'yin bilan solishtiradigan bo'lsak, ikkita o'zgarish bor bugungi uchrashuvda. Ikkala jamoa sardorlari ham uchrashuv hakamlari bahsni qaysi jamoa boshlashiga oydinlik kiritib olishyapti. Shu o'rinda bir narsani alohida aytib o'tgan bo'lardim. Boya ta'kidladim, sog'indik chindan ham mana shunday holatda. O'zi ochiqni aytadigan bo'lsak, O'zbekiston Super Ligasi bahslarida Bunyodkor o'z raqiblarini mana shu stadionda qabul qilayotganda yoki xalqaro o'yinlarda misol uchun Osiyo Chempionlar Ligasi bahslarida ishtirok etgan paytlarda ham stadionda ishqibozlar ko'plik bilan maqtanish qiyin edi. Bu stadion odatda milliy jamoamiz raqiblarini qabul qilgan edi. Hushtak chalindi, bahs boshlandi. Jamoalar taqdirlariga e'tiboringizni qarataman. Ko'k rangli sport formada endi ananaga muvofiq tarzda aytmoqdaman. Terma jamoamiz va terma jamoamiz darvozasi o'rtasidagi o'ng tomonida darvozalarni almashib olishdi jamoalar va Shomurodov tomonidan to'pasi. Qanotda bayroq ko'tarildi darvoqa. Hakamlarga ham to'xtaldi. Takrorlarni ko'rmoqdasiz, menimcha ham ofsayd borga o'xshadi. Demak, yana Masharipov qaytarib bermoqda. Mana bu juftlik ancha yaxshi o'yin ko'rsatdi Ganaga qarshi bahsda. Ko'pchilikda ijobiy taassurot qoldirdi Shomurodov. To'p uchun kurashyapti. To'p darvoza to'riga borib tushmadi. Darvozabon hozir himoyachi hamda darvozabon o'zaro bir-biri bilan kelisha olmay qoldi. Bundan Eldor xavfli vaziyat. Chap qanotdan rikoshet orqali Masharipovga Masharipov bosh bilan to'pni o'rtaga tashlab beryapti. Olisda ko'rilganda balkim Shomurodov navbatdagi hujum. Tog'li uchrashuvda ishtirok etganda jamoalar so'nggi bor o'shanda Hamdamovning goli evaziga penaltidan hisobni ochgan bo'lsak ham baribir yakunda 1-2 hisob imkoniyatini boy bergandik. Darvoqa o'shanda ishtirok etgan bir qator futbolchilar bugun terma jamoa tarkibidan o'rin olishgan. Abduvohid Ne'matov muvaffaqiyatli chiqishni amalga oshirdi. Xuman Tarif. Mantarov qabul qilyapti. Hozir tan olish kerak. Albatta endi Iroq milliy jamoasi jamoani ham yaxshi vaziyat iroqliklarda to'p darvozaga tashqi tomondan tegdi. Lekin tan olish zarur. Tan olish zarur. Diqqat qilamiz yana bir bora. Biroz o'ngroqqa va birdaniga chap tomonga himoya markazimizda Masharipov jarimadan chiqdi. Shomurodov qisqa masofadagi devorchi uslubidagi kombinatsiya muvaffaqiyatli chiqmadi, ammo hujum davom etadi. Zarba ko'ramizmi? Hamrobek zarba bor, ammo aniq. Birinchi
Shukurov. Masharipov. Yo'ldoshov ochilishga harakat qilyapti. Yo'ldoshov darhol jarimada o'yinchiga. Xavfli pas. Yo'ldoshovda aynan mana shu xususiyat. Qarshi hujum rivojlanib ketmoqda. Boy aytib o'tdik-ku tezlikda orqada qoldirib ketyapti bu iroqlik o'yinchi. Birga bir holat Abduvohid Ne'matovga qarshi. Topni olib qo'yganligi uchun Mamayli xotir o'ynagan paytida lekin tezlikda yetish qiyin. Tezlikda baland bo'yli og'ir vaznli o'yinchilar yana bir vaziyat. Zarba berildi. Zarba berildi. Ibrohim Kabavi. Abduvohid Ne'matovning ustidan to'pni tashlab qo'ymoqchi bo'lsa-chi? Esadik kimni eslamay qoldik. Buning uchun ma'zur tutasiz. Demak, Sabo Rashidovni ko'rmadimiz va uni eslamadik. Buning o'rniga Doston Hamdamov ikkinchi taym boshida maydonga tushirilmoqda. Bahs ikkinchi taymni davom etish uchun qirg'izistonlik hakam ruxsat berdi. Men jamoa. Mana bu yerda Hamdamov to'p egallab oldi. Unda Shomurodov zarba beryapti. Iroqliklar hakam yuzdan ishmoqda. Eldorning qo'liga chamamda to'p. Ha. To'p qo'liga tegdi. Qoidaga ko'ra bexosda Abdulloh Ne'matov imkon beriladi albatta. Hamdamov to'p egalari. Hamdamov uzatgan to'piga qarama-qarshi yo'nalish bilan ketdi Oston O'runov. Natijada olisdan zarba, ikkinchi zarba ham berilmoqda va hisob ochilyapti 56-chi daqiqada. Himoyadan hujumga o'tishda xatoga yo'l. Mana bu yerda Hamdamovning to'p uzatishini tushunmadi Oston O'runov. Natijada tayanch yarim himoyachilarimiz olisdan zarba berishga yo'l qo'yishdi. Abduvohid Ne'matov esa to'pni qaytardi, qaytarganda biroq raqib futbolchi tomon qaytaryapti. Bu ham darvozabonlarga alohida o'rgatiladigan bir jihat. Ya'ni to'pni qaytarganda raqib tomonga emas, boshqa tomonga. Biroq Abduvohid Ne'matovga kelayotgan to'pga diqqat bilan potensial yaxshigina qarshi hujumga ega bo'lishimiz mumkin edi agar Hamdamov bilan O'runov yaxshi ishlagani bo'lsa. Iroqning navbatdagi hujum. Ne'matov to'pni qaytarmoqda, qaytgan to'piga esa yana iroqliklar yetib kelishyapti. Mana bu yerda endi Masharipov yotib olgan paytida iroqliklarning o'zlari xo'sh maydonga yotib bo'ldi. Keyin hujum davom etdi. Hatto gol bilan tugashi mumkin edi. O'yin to'xtatilmadi. Ikkinchi to'lqinda yana hujum davom etdi. O'yin to'xtatilmadi. O'yinlar orqali juda iliq fikr mulohazalar bo'lmoqda shu o'yinchi borasida. Hattoylik eng yaxshilar qatorida e'tibor etilmoqda. O'sha 13-chi raqam egasi Abduvohid Ne'matov to'p o'ynadi. Ha, bu yerda qoidabuzarlik yo'q. Bu yerda vaziyatdan foydalana olmagandan keyin yiqilib penalti ishlashga urinish bor. Qochirib yuboryapmiz, o'tkazib yuboryapmiz. Tezlikka ahamiyat bering. O'tkaza olmadi to'pni. Shukurov. Navbatdagi pas. O'tgan o'yinchi bor edi, adashmasam Hamdamov edi bu. Endichi Shomurodov urinib ko'rdi, sal noqulayroq ochiqlanish kerak. Otabek Shukurov. Hamrobekov. Abduvohid Ne'matov qutqardi. Yana bir bor qutqardi Abduvohid. Nimagadir Hamrobekov hozir to'xtab qoldi. Harakatni davom ettirganda kechikib bo'ldi. Mana to'xtayapti Hamrobekov. Iroqlik o'yinchi esa hujum qilishda davom etmoqda. Ha, Hamrobekov o'yin boshlaydi. Shukurovning pasi, mana imkoniyat. Mana vaziyat. Nihoyat to'pni o'tkaza oldik hammadan. Ammo Masharipovga aniq zarba berildi. Jaloliddin Masharipov. Alo, bu borasida ham muammo yo'q. Hammasi zo'r. Faqat kino oxirgi zarbadan tashqari.
Masharipovning o'zi ham afsusda. Yaxshi vaziyat. Masharipov zarba. Keyingisichi Shukurov zarba. Darvozabon buni Masharipov ko'rmadi. Mana bu yerda Qodirqulovdan uzatilgan to'p markazga darhol. Doston Hamdamov chap oyoqda to'p. Mana imkoniyat. Eldor zarba. Hurmatli vaqtingizni ayamasdan biz bilan birga bo'lganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildirgan holda yaqinlaringiz baxtiga doimo sog'lik, omonlikda yurishlikni yaratgandan so'rab qolamiz. Kanaldan yiroqlashmang, bizni kuzatishda davom eting.